Bir kunda 10 daqiqa tafakkurga ham ajratmaydigan odam, e'tibor bering, bu ruhan o'lgan odam. To'liq manipulyatsiya ta'siridagi odam. Qanday qilib odam o'ziga 10 minut vaqt ajratmaydi? Kimdir aytsa, men shunga vaqt ajratgandan ko'ra boshqa solih amallar qilamanki, ular foydaliroq emasmi deyishi mumkin. Qaysi ma'noda to'g'ri, lekin ana shunga manipulyatsiya ta'siri ostidaligini kerak bo'lsa, hikmatli so'zlarda ma'lum. Ya'ni tobeinlarning buyugi aytganki, meni degan 10 daqiqa tafakkur bilan o'tkazishim degan kechani butun boshli qiyomda turib, tik turib namoz o'qishimdan afzalroq degan. Chunki obid odam obid. Tafakkur qilishga bo'lsa odam buyurilgan. O'tgan safar aytdik 779 marta. Tafakkurda o'ziga 49 marta. Yana boshqa shakllarga 22, 21, 28 marta. Lekin biz aynan shu joyini tashlab ketyapmiz. Asl insonning qiymatini belgilaydigan aql, idrok. Mana shu joylarni biz qoldirvoryapmiz tafakkurda. Vaholanki, sahobalarni ismlari esimdan chiqib qoldi. Katta ehtimol bilan Hasan ibn Ali. Men deganlar payg'ambar alayhissalomni sahobalarini tafakkur ilmning nuri deganlarini ko'p eshitganman deganlar. Tasavvur qiling, daje mana u paytgacha ko'p olimlar aytgan ilm bu yo'lchi yulduz degan. Lekin u odamni gapiga ko'ra daje ilm ham nur bo'lmaydi deyapti. Ya'ni buni nuri, ya'ni buni olib boradigan yo'li, ya'ni senga ko'rsatadigan yo'l bu tafakkur deyapti. Ya'ni senda bor ilm, lekin buni o'zi kam. Tafakkur kerak. Fikrlash kerak.